kimyoviy bog'lanish 26 test markaziy atomi sp 3 tipda gibridlangan qutbli kovalent bog'lanishli qutubsiz molekulani aniqlang demak molekulani qutubliligi va bog'ni qutubliligi boshqa boshqa narsa ekanligini bilib olishimiz kerak molekulani qutubliligi bu nima aytaylik mana shu bitta molekula mana shu molekula ikkita atomdan iborat e, bo'lgan molekula molekulani bir tomoni boshqa zaryadli va bir tomoni boshqacha zaryadli ya'ni qarama qarshi zaryadli. bu qutubli molekula agar molekula ikki tomoni ham bir xil zaryadli bo'lsa bu demak qutbsiz molekula va xuddi shunday mana bu manfiy bo'lgan paytda ham demak bu molekula uchun tegishli A bog' uchun esa umuman boshqacha ya'ni bog'da bu molekulaga umuman ahamiyat bermaymiz bog'da faqat ikkita atomga e'tibor beramiz aytaylik ikkita atom o'zaro bog'langan ikkita atom o'zaro bog'langan va bitta atom ya'ni faqat bog'ni chizaman atomlarni chizmayman mana bu bog' masalan bog' ikkita elektrondan iborat ikkita toq elektrondan demak ushbu bog' elektromanfiyliklar katta tomonga qarab tortiladi agar o'ng tomonda turgan atomni elektromanfiylik katta bo'lsa bog' mana shu tomonga qarab tortiladi va natijada bog' qutblanib qoladi bu bog'ni qutbliligi elektromaflar farqi hisobiga yuzaga keladigan Xo'p, har doim ham bog' qutbli bo'lgan paytda molekula ham qutubli bo'lavermaydi va bog' qutubsiz bo'lgan paytda molekula ham qutubsiz bo'lavermaydi demak bo'lishi mumkin bog' qutbli demak molekula qutubli demak bo'lishi mumkin bog' qutubli molekula qutubsiz molekula qutubsiz bo'lishi mumkin demak bog' qutbsiz molekula qutbli yoki bo'lishi mumkin bog' qutbsiz molekula qutbsiz molekula qutbsiz masalan oxirgisiga misol bog' qutbsiz molekula qutbsiz kislorod misol aytaylik kislorodda mana ko'rib turibmizki bog'lari ikki tomonga ham tortilmagan ya'ni ikki tomonda ham bir xil elektromanfiy element bog'lari qutbsiz molekula jihatdan qaraydigan bo'lsak ikki tomonda ham bir xil atom va ikkita kislorod ham demak bir xil zaryadda bo'ladi bu yerda qaysi tomonga qarasangiz ham yoki manfiy yoki nol nol ya'ni molekula qutbsiz yoki zaryadlanmagan ko'rinishda bo'ladi bog' ham qutbsiz molekula ham qutbsiz endi bog' qutbsiz molekula qutubliga misol bu ozon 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 molekulasida demak kislorod mana bu strukturada demak ozon molekulasiga qaraydigan bo'lsak molekulada bu tomon mus, musbat va yani bu tomon manfiy bo'ladi ya'ni mana bu kislorod manfiy zaryadga ega bo'lib qoladi elektron zichlik bu tomonda ko'proq bo'ladi lekin o'rtadagi bog'larga qaraydigan bo'lsak bog'lar hech qaysi tomonga qarab tortilmagan ya'ni hosil bo'lgan bog'larni elektr ma'nfiyliklar hisobiga nima siljishi kuzatilmagan elektr ma'nfiyliklar bir xil elementlar bog'lari qutubsiz lekin molekula qutbli bu ozon misoli bo'ladi bog' qutubli demak molekula qutubsiz bo'lishi kerak bunga misol masalan uglerod to'rt xlorid shu yerda berilgan mana bu uglerod to'rt xlorid bog' qutbli molekula qutubsiz nima uchun <qlarit>, uglerod to'rt xlorid molekulasiga qaraydigan bo'lsak agar demak to'rtta xlor o'rtadagi bog'lar xlor va uglerodni elektr manfiyligi farq qilgani uchun qutbli bog'lar agar molekula jihatdan qaraydigan bo'lsak ushbu molekulaga molekulaga qaraydigan bo'lsak qaysi tomondan kelsangiz ham demak manfiy zaryadga to'qnashasiz va bu degani qutubsiz molekula bir tomonni musbat bir tomonini manfiy emas molekula hamma tomoni manfiy o'sha sababdan demak bu molekula jihatdan qaraydigan bo'lsak simmetrik molekula ya'ni bunday olsangiz ham bunday olsangiz ham manfiy zaryadlarga to'qnashasiz ikki tomonni har xil simmetriyada olsangiz ham ikki tomoni bir xil demak simmetrik molekulalar qutbsiz bo'ladi demak molekula qutsiz bog qutubliga misol yozdik endi bog qutubli molekula qutbliga misol masalan ammiak ammiak. Xo'p, ammiak yozadigan bo'lsak agar vodorodlarni yozamiz va juft elektroni bor demak molekula jihatdan qaraydigan bo'lsak molekula jihatdan qaraydigan bo'lsak vodorodlar demak bir tomonda va mana bu juft elektron bir tomonga turib oladi bu juft elektron bor tomon manfiy zaryad bo'ladi va vodorodlar bor tomon musbat bo'ladi va o'rtadagi bog'larga qaraydigan bo'lsangiz a elektro farq qilgani uchun bog'lar azotga tomon tortilgani uchun bog'lar ham qutubli bo'ladi demak bog' ham qutubli molekula ham qutubli Xo'p, qachon molekula qutbsiz bo'ladi qachon element o'zini maksimal valentligini ishlatib hamma to'q elektronlarini sigma bog'li hosil qilishga ishtirok etgan bo'lsa masalan uglerodga o'xshab uglerod to'rt xlorid masalan yoki oltin gugurt olti xlorid yoki berili xlor ikki ya'ni barcha valentligini nima hosil qilishda ishtirok etgan bo hosil qilishda ishtirok etgan juft elektron qolmagan mana bu azotga o'xshab agar juft elektron qolsa bu qutb qutbli molekula bo'lishiga olib keladi juft elektron bir tomonda va mana bu atomlar bir tomonda bo'lib qoladi va musbat va manfiy bo'lib qoladi va suvda ham xuddi shunday suv ham qutbli molekula demak vodorodlar de bir tomonda va kislorod va juft elektronlari bir tomonda kislorodda ikkita juft elektron bor demak mana bu tomon manfiy tomon va bu tomon musbat tomon qutbli molekula demak xuddi shunday qilib demak qarab chiqishimiz kerak mana bu yerda oltin to'rt ftarit berilgan gurt 6 ftarit bo'lganda edi agar bu qutubsiz molekula bo'lardi, lekin 4 ftarit bo'lgani uchun bitta juft elektron qoladi bunda hozir buni ko'rsataman demak to'rt ftorit to'rtta ftor va bitta juft elektron demak ushbu molekulaga qaraydigan bo'lsak bu molekulaga qaraydigan bo'lsak qutubli molekula hosil bo'ladi ya'ni juft elektron va ftorlar boshqa boshqa tomonga o'tib qoladi shu sababdan demak s javob to'g'ri bo'ladi bu yerda kovalent bog'lanishi qutb kovalent bog'lanishi qutbli kovalent bog'lanishli mana qutbli kovalent bog'lanishli ya'ni uglerod va xlor elektromanfiliklari bir biridan farq qilgani uchun bog'lanishi qutubli bo'ladi molekula qutubsiz bo'ladi chunki har tomondan xlor bir xil bo'ladi hamma tomonda va molekulasi qutibsiz bo'ladi o'shaning uchun s variantni olamiz